embrionlarning genetik holati haqida ozgina gapirib o'tmoqchiman. Nima uchun? Chunki ekodan keyin yoki tabiiy homiladorlikda ham bolasi tushib qolish holatlari bilan ko'p bemorlar murojaat qilishadi menga. Bugun ham 4 ta 5 ta shunaqa holatdagi bemorlarni ko'rdim va bu mavzu meni sohamdagi eng og'riqli, eng qiyin mavzulardan bittasi. Chunki u nima uchun sodir bo'lganini, jarayonini aniq, konkretni tibbiy yechim qilish qiyin. 85% holatda genetik nuqson hisobida bola tushib qoladi ayol organizmida. Tajriba qilishganda Shvetsariyada 12 haftagacha bolasi tushib qolgan 5000 ta ayolda bolasini tushgan bolasini genetikasini tekshirishganda 85-86%ida irsiy nuqson aniqlangan. Eko qilmoqchi bo'lib qaror qabul qilgan bo'lsangiz, genetika haqida ham o'ylab ko'rishingizni tavsiya berardim. Ayniqsa yoshi 30 dan kattaroq bo'lgan bemorlarda. Nima uchun? Chunki yosh oshgan sari hujayra to'qimalaridagi o'zgarishlar hisobida, ya'ni tuxum hujayradagi va spermatozoid hujayrasidagi genlardagi o'zgarishlarning hisobida genetik nuqsonli homila tug'ilish ehtimoli ko'proq bo'ladi va bu matkaga bolani qo'ygandan keyin qon kelishi belgilari bilan boshlanib, bola tushib qolishi mumkin va buni hech kim ushlab qola olmaydi. Organizm shunaqa narsa, u bola tushish kerakmi? Tushadi, bo'ldi, uni strahovka qila olmaysiz. Bu tabiatda ishi deydi. Yevropada shunaqa. Qon keldimi, tegmaydi homilador ayol. Genetik tekshiruvlarning bir necha usullari bor. Oddiy FISH usuli bor. Genetikski CGH usuli bor. SNP usuli bor, NGS usuli bor. Shunaqa usullar bor. Ya'ni bular zamondan zamonga takomillashib boradigan usullar. Masalan, FISH usulida 6tadan 9tagacha xromosomani tekshirish imkoniyati bor. CGH usulida 46 ta xromosoma to'liqroq tekshiradi. Bundan ham zamonaviy SNP usullar, ILIS, NGS bir xil usuli usullarida xromosomani ichki kasalliklarigacha tekshirish imkoniyatlari bor. Agar genetikki tekshiruvdan o'tgan homilani bachadoningizga qo'yilganda 85-90% kafolatlangan holatda sog'lom bolani dunyoga keltirish ehtimolingiz ancha yaxshi bo'ladi va oshadi.